sizga Farmnet modellaridan 120 va 1304, 1204 va 1304 modellari yetib keldi. 1304 modelimizda 8 ta balon, ingichka balon bonusga bo'ladi, xudo xolasa. Traktorimiz 130 kuchlik, ham paxtaga, shu ham kultivatsiyaga, ham haydovga, xullas universal traktor. Hamma traktor ishni qiladigan shu haydovga ham 3 talik aylanma Lincoln puli bilan hayda oladi. Mana orqa qismlar bu hali to'liq yig'ilmagan. Bundan o'zi ataki 2 ta keldi, bittasi sotilgan. Hozircha bittasi sotuvda mavjud, egasi yo'q. Traktorimiz 4 portion va yonilg'i yoqish sistemasi bo'sh. Germaniyalik bo'lgan. Oldi perdoklari. Bularda mana 3 shilitsali perdok qo'yilgan, italyanskiy o'lmas perdok qo'yilgan. Traktorimizda tepasida hali narsalar bor, vozdux filtrlari qo'yiladi. Uzun zavodskiy balonlarda toshlari bo'ladi. Bu qator olishga tushish uchun kabinasida kameralar bilan jihozlangan. Kondisioner, magnitofon, pechka, hamma narsasi bor. Xullas, traktor zo'r. Bunaqasi hali yangilik. O'zbekistonda bunaqa 130 kuchli traktor hali yo'q. Traktorimiz Germaniya texnikasi, 3 yil garantiyasi va servis xizmatlari bilan qilib beramiz. Akalar, bu traktorlarda hamma modellardan bor. Minimi, kattami, nima traktor kerak bo'lsa, bemalol olib chiqib qo'yasizlar.